Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz musofirda yurgan birodarlar, sizlar mening diyorim kanalini kuzatib bormoqdasiz. Sizlar bilan men Muhriddin Muhammadjon o'g'li. Azizlar, bugun e'tiborlaringga Rossiya oblastlaridan O'zbekistonga bo'ladigan eng arzon aviabilet narxlarini e'tiborlaringga havola etaman. Kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan WhatsApp, Telegram nomerlari orqali bemalol murojaat qilsa ham bo'ladi. Inshaalloh arzon biletlar qilib berishga harakat qilamiz. Bundan tashqari kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, kirdi chiqdi qilib kelgani ham arzon biletlarimiz bor. Qani bo'lmasa, aviabilet narxlarini e'tiborlaringga havola etaman. Xo'p, Moskvadan Toshkentga, azizlar, 1-fevraldan 28-fevralgacha 8500 rubldan 11 000 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 5 kilo ручной lari bor. 32 kilo bagaj, 8 kilo ручной lari bor. Kompaniyasiga qarab. Xo'p, Sankt-Peterburgdan Buxoroga, azizlar, 1-fevraldan 27-fevralga qadar 10 000 rubldan bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной lari bilan bor. Xo'p, Sochidan Toshkentga, azizlar, 3-fevraldan 28-fevralga qadar 9800 rubldan bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Kazandan Toshkentga, azizlar, 3-fevraldan 28-fevralgacha 12 500 rubldan, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Krasnoyarskiydan Toshkentga 4-fevraldan 28-fevralga qadar, xo'p, 12 000 rubldan bor, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Bularda hammasi O'zbekiston havo yo'llari. Xo'p, Mineralniy vodadan Toshkentga 1-fevraldan 28-fevralgacha 9800 dan bor, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Grozniydan Toshkentga 1-fevraldan 27-fevralga qadar, xo'p, 9000 rubldan bor, O'zbekiston havo yo'llari, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Novosibirskiydan Toshkentga 2-fevraldan 26-fevralga qadar 9500 rubldan, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной. Bundan tashqari Rossiyani boshqa viloyatlaridan ham inshaalloh arzon biletlar qilib beramiz. Yana bir bor eslatib o'taman, kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Telegram, WhatsApp, Imo bor. Telegram, WhatsApp, Imo orqali aloqaga chiqsalar, inshaalloh arzon biletlar qilib beramiz. Bundan tashqari kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница ga ham arzon biletlar qilib beramiz, xudo xohlasa. Kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentariyada yozinglar, WhatsApp, Telegram orqali yozinglar. Inshaalloh hammaga javob qaytarishga harakat qilamiz. Kanalimizga подписаться bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.